Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, kanalimiz muntazam kuzatib boradigan bizning aziz muxlislarimiz. Hozir ko'rib turganingizdek, bu bizning Gippeaström gulimiz. Gippeaström, ya'ni Amariillis guli. Bular asosan fevral oxir martlarga ochiladi, lekin ularni boshqacha qilib ochiltirsa ham bo'ladi. Lekin biz hozir mana bu gullarimizni shu ko'rinishida bular mana yerlarga o'rnab ketdi. Bu bularni mana shu ko'rinishida ochilsin deya olmaymiz. Ko'rib turibsizlar, ular bir-biriga juda ham yaqin turgan holatda turishgan. Shuning uchun bularning shoxlari o'sib ketgan, quyoshdan nimaroq joyda turguncha mana bunday bo'lib o'zlarini tashlab yuborgan. Shuning uchun endi biz bularni hozir ajratib olib, idishidan bolalari bo'lsa bolalarni alohida qilib olamiz va bolalarni ham ko'paytirsak bo'laveradi. Hozir endi buni biz kesib tashlaymiz va piyozimizni dam olishga jo'natamiz. Agarda piyozimiz biz dam oltirmasak, misol uchun u ochilaveradi ham, guli mayda bo'lib qolishi mumkin. Dam oltirmasdan 3-4 yil ochilib, undan keyin ochilmay qo'yishi ham ehtimol bor. Albatta, piyozini kamida 2 oyga dam oltirishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun biz hozir noyabr oyida buni ajratib olsak idishlardan, kesib dam oltirishga olib qo'ysak, biz shunda buni yanvarda oylarida eksak bo'laveradi. Hozir endi sizlar bilan birgalikda bularni idishlarni alohida qilib olishimiz kerak bo'ladi. Piyozlari katta-katta bo'ladi va 2 oy davomida aytganimdek uni dam oltiramiz. Noyabr oyida biz buni olsak, yanvar oyini oxirlariga biz bularni eksak, ular gullaydi, hijolat bo'lmasa albatta gullaydi va baklari ham o'ziga xos bo'lib chiqadi. Mana bunday bo'lib yotganidan ko'ra uni chiroyli baklari bilan ochilishini ko'rsangiz bo'laveradi. Ochilishi to'g'ri ozgina kechikka qolishi mumkin, lekin juda ham chiroyli bo'ladi. Mana bunday bo'lgandan ko'ra. Hozir endi biz bularni hammasini kesib olamiz, bolasini alohida ajratib olamiz. Bolasini boshqa idishlarga eksak, ular ham juda ham chiroyli bo'ladi. 1-2 yilda uje nima dedi, ochilishga kirib qoladi desa ham bo'ladi. Mana bunday qilib kesib olamiz bularni hammasini. Mana va yashiqlarga mana bunday qilib quritib qo'yamiz. Buni bir qator qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, xuddi mana shunday qilib bir qator qilib qo'yamiz. Ular ozgina qurishi uchun. Aslida mana bu nimalarni, ildizlarni ham tozalab yuborsak ham bo'laveradi. Umuman uni nima deydi? Tozalab yuborsak kijolat bo'lmasizlar, bexavotir, ya'ni bexavotir mana bu joylardan ildiz chiqaradi. Agarda buni tozalab, buni qaychi sekator yordamida qilsangiz ham bo'ladi. Va ozginadan tozalab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana. Xuddi mana shunday qilib uni quritishga olib qo'ysak ham bo'ladi. Mana alohida qilib. Endi uni quritishga olib qo'ysak, 2 oydan keyin olib ekamiz. Buni qanaqa joyda saqlashimiz kerak bo'ladi. Avvalgi videolarimizda ham muntazam aytganman, tushuntirganman sizlarga. Bularni biz qayerda saqlaymiz? Podvalda saqlasak bo'ladi, ya'ni u joyi minus bo'lmaydi. Minus bo'lmaydigan joylarda saqlasak bo'ladi. O'ta issiq bo'lmasligi kerak, juda ham issiq bo'ladigan bo'lsa, piyozlarimiz qurib, mana bu joydan kurtak chiqarib yuboradi. Shuning uchun ular minus bo'lmagan joyda, plus 4-5 bo'lsa, shu joyda dam olib turgani yaxshi bo'ladi. Hozir endi mana bolalarni bo'lib olamiz. Bular uje kelasi yilga mana shular mana kelasi yilga gulga kiradi desak ham bo'ladi. Bular endi katta bolalari. Mayda bolasini ham yonidan ajratib olsak bo'laveradi. Ya'ni mana bundayini. Bular mana 1-2 yilda gulga kiradi. Mana. Keyin bularni idishlarga ekib qo'yamiz. Bularni yaqinroq ekib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ular unaqa katta bo'lib ketishmaydi, lekin mana bu joyga hijolat bo'lmasa bular ham dumaloq bo'lib ketadi. Ya'ni mana bunga o'xshab. Mana ko'rib turibsizlar. Bu shu detkalari ekilgan idishcha bolalari, ya'ni hozir sizlarga ko'rsatamiz. Bularni ham bab patrash qilib dam olgizgan jo'natamiz. Shuning uchun mana bemalol ularni maqsad. Mana bularni yana jichcha o'stirishimiz kerak bo'ladi, lekin bularni hozir dam olgan jo'natamiz. Bular ham baribir dam olish kerak, o'ziga kuch yig'ish kerak. Mana ko'rib turganingizlar uchun dumaloq mana shunday qilib bu gulni ham ko'paytirib, parvarish qilib olsak bo'laveradi. Juda ham kichkinalari ham bor. Mana juda ham kichkinalari ham. Ularni ham olib qo'yaveramiz dam oltirgani. Keyin o'ziga xos bo'lgan idishlarga ekamiz. Misol uchun mana bu piyozlarni kattaroq idishga eksak, bularni o'ziga xos nima deydi, o'ziga loyiq bo'lish kerak idishlari, kichkinaroq bo'lish kerak bo'ladi. Endi kichkina bo'lmasa, kichkinaroq bo'lmasa, bitta idishga 5-6 kishingiz kerak bo'ladi. Shunda suv qo'yganingizda piyozingiz chirib qolmaydi. Bu gulimiz unaqa ko'p suvni xohlamaydi. Shuning uchun agarda ko'p suv qo'ysangiz, piyoz chirib qoladi. Hozir mana endi qolganlarni ham patrash qilib olamiz. Bizda yana ham bor ular. Hammalarini shunday qilib upakovka qilib, upakovka qilmaymiz-ku.
idishlarga solib quritgan olib qo'yamiz va yanvar oyida xudo xohlasa ekamiz. Ular albatta ochilishadi. Ozgina kech qolsa ham, lekin ochiladi degan umidda hozir endi biz mana shu ishlarni qilamiz, hurmatli obunachilar. Bizda bu ko'rib turganingizlardek oq, qizil, har xil svetlar bor, lekin qaysi bir qanaqaligini hozir ayta olmaymiz. Ochilganda ko'ramiz, nimagaki bular aralash holatda turishganligi uchun sizlarga men biror narsa deya olmayman. Shuning uchun erta bahor kelinglar, xudo xohlasa sotuvga qo'yamiz bularimiz, bizda sotuvda bor. Hozir endi piyozi yo'qligi, guli yo'qligi uchun kechirasizlar, sotuvga qo'ymagandik, hurmatli obunachilar. Kimki gullarimiz kerak bo'lsa, bemalol kelib, adresimizni aytganmiz, Jahon bozorining yonida, kelib telefon qilsanglar, albatta kutib olamiz. 94-056-50-90 nomerlariga telefon qilib, biz bilan bog'lansanglar bo'ladi va gullarimizni bemalol kelib ko'rib, olib ketishinglar mumkin bo'ladi, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.